bismillahi rohmanir rohiym o'n birinchi dars arobu valj ikkilikning i'robi va salomat jamning i'robi. bu ikkilik va salomat jamni biz 5 darsda o'tganmiz ana shu darsni bir bor ko'rib olib keyin bunga kirsak, yana ham oson bo'ladi bu darsni tushunishimiz Xo'p, wal musanna yurfa'u bil hop Ikkilik alif bilan raflanadi yuqorida ya'ni 10 darsda biz birlikni o'tdik to'g'rimi masalan kitabun nima bilan raflanardi zamma bilan to'g'rimi Ya'ni endi ikkilik deyaptilar alif bilan raflanadi buni misolini pastda beradilar yunsabu va yujarru Va yo bilan nasb bo'ladi va jar bo'ladi ya'ni ikkilikni raf holati alif bo'ladi demoqchilar Nasb va jar holati yo bo'ladi yuqoridagi <yukara> o'ninchi darsda nima edi nasb holati a edi jar holati i edi to'g'rimi bu endi ikkilikda deyaptilar raf holati alif bo'ladi nasb holati va jar holati yo bilan bo'ladi deyaptilar ho'p salomat muzakkarjami muslimuna muminuna u vov bilan raf bo'ladi ya'ni uni raf alomati vov bo'ladi deyaptilar va nas va jar alomati yo bo'ladi deyaptilar ya'ni yo bilan nasblanadi va jarlanadi va yo bilan nasb qilinadi va jar qilinadi yana ya'ni uning nasb va jar holati yo bo'ladi deyaptilar salomat muzakkar jamni buni misolini aytadilar ana endi salomat muannasning jami esa kasra bilan nasblanadi ya'ni salomat muannas jamning nasb holati kasra bo'ladi deyaptilar mana alif va vo va yo va kasrani far'aiy alomatlar deyiladi o'ninchi darsda nima edi asli i'robning asl alomatlari edi u a ilar to'g'rimi ana endi alif vo va yo va kasrani nima deyaptilar bular far'aiy alomatlar deyaptilar ya'ni go'yoki zamma fatha kasra bir daraxt bo'lsa deyaptilar alif vo va yo kasra esa uni nodalari deyaptilar tushunarlia Xo'p. عرفت عرفت أن أن علامات الرفع الأصلية الضمة وعلامات النصب الفتحة وعلامات الجر الكسرة وعلامات الجزم السكون وهناك علامات فرعية تنوب بولشكريشو تطوب تنو تنوب عن هذه العلامات في أنواع من الكلمات كما سيذكر Xo'p, <gob>, bildingki albatta rafning asl alomati zamma ya'ni 10 darsda bizga biz senga aytdik rafning asl alomati zamma edi Fathaning va alomatun va nasbning alomati fatha edi jarning alomati kasra edi jazmning alomati sukun edi buni biz 10 darsda senga aytdik demoqchilar ani endi bu yerda deyaptilar fariy alomatlar bor deyaptilar ya'ni yuqorida aytdimku mana bu fatha kasra sukun zamma bu go'yoki daraxt bo'lsa ani endi senga novdalarni aytamiz deyaptilar hop mana shu ya'ni fariy alomatlar ya'ni sha o'sha daraxtning novdalari o'rin bosadi ya'ni o'rnini bosadi nimani o'rnini bosadi mana shu alomatlardan deyaptilar mana shu alomatlardan ya'ni bu o'rinda so'zlardan bir navlarda ya'ni so'zlardan bir navlarda alomatlardan mana shu alomatlardan o'rnni bosadigan far'aiy alomatlar bor deyaptilar ya'ni mana bu zamma fatha kasra sukunni o'rnini bosadigan yana boshqa alomatlar bor deyaptilar nima uni o'sha boshqa alomatlar deyilsa mana fal musanna kami sayuza mana zikr qilinadigan tezda mana zikr qilinadigan kabi deyaptilar fal musanni mana ikkilik alif bilan raf bo'ladi o'rnini bosgan holatda zammani zammani o'rnini bosgan holatda alif bilan raf bo'ladi ya'ni zammaning o'rniga raf alomat alif bo'ladi deyaptilar mana bu yerda shuni zikr qilyaptilar ya'ni bu o'rinda shunaqa far'iy alomatlar borki deyaptilar o'rnini bosadi nimani o'rnini bosadi mana bu asliy raf alomatlarini o'rnini bosadi nima edi u zamma fathay kasra sukunni o'rnini bosadi deyaptilar ana endi ikkilik tushuntiryaptilar fal musanni ikkilik zammadan o'rin bosar bo'lib alif bilan raflanadi unada alif tushibqoi hop bu yerga ikki kishi keldi hozir bo'ldi mana rojulani ikkita kishi bu yerda raf alomati qani alif mana ldan keyin alif l keyin alif mana bu faqat yozilganda shunaqa ko'rinishga kelib qolgan tushunarli mana rojulani ikki kishi degani ikki kishidagi raf alomati nima ekan alif nimadan o'rinbosar bo'ldi zammadan ikkilik holatda zammani o'rniga alif raf alomati bo'ldi tushunarli agar birlik holatda bo'lganda qanday bo'lar edi mana yana ham oydinlashtiraylik rojulun bo'lar edi to'g'rimi raf alomati zamma edi ani endi ikkilikda raf alomati alif tushunarlia hop va yunsabu va yujarru va yo bilan nasblanadi va jarlanadi fathadan va kasradan o'rin bosar bo'lib hop mana narom ikki kishini hurmat qildim va ikki kishiga nazar qildim Rajulayni musanna to'g'rimi ikkilik bu yerda o'zi nasb alomati fatha edi to'g'rimi fatha edi ana endi o'rin bosar bo'lib nima bo'ldi yo bo'ldi ya'ni birlik holatda qanday bo'lar edi roay akrom tur rojula edi to'g'rimi ro jula edi mana fatha edi to'g'rimi fathadan bosar bo'lib nima bo'ldi bu yerda ikkilikda yo bo'ldi mana bu yerda aytamizki nasb alomati ye deymiz tushunarli mana bu yerda mana ila ila mana kasra bu yerda jar alomati ye deymiz tushunarli agar birlik bo'lganda qanday bo'lar edi ro ju li bo'lardi to'g'rimi mana shu kasradan o'rinbosar bo'lib nima bilan jar qilindi ye bilan jar qilindi mana bu yerda jar alomati ye deyiladi tushunarli ho'p xullas aytmoqchilarki ikkilik ismlarda deyaptilar raf alomati mana alif bo'ladi ana endi nasb va jar alomati ye bo'ladi deyaptilar bo'ldi va salomat muzakkar jami qanday ekan vov bilan raf qilinadi nimadan o'rinbosar bo'lib zammadannbaa o'rinbosar bo'ladi ana endi jami muzakkar solimning ya'ni muzakkar salomat jamning jam raf qilinadi vov bilan ya'ni jami muzakkar solimni jami muzakkar solimning raf alomati vov bo'ladi deyaptilar muhandisuna muhandislar chiqishdi mana mana bu yerda raf alomati zamma deyilmaydi vov deyiladi al tushunarlia bo'ladi eslab qolamiz tushunarli demak jami muzakkar solimda muzakkar salomat jamda raf alomati vov bo'larkan وينسب ويجر بالياء نيابة عن الفتحة والكسرة و وكسرة دان أورن بصار بول نسب لنا و جر يعني نسب و جر حالة يدي ابتلر نحو ودعت المهندسين ونظرت المهندسين مهندس لر بلن حيلشتم ومهندس لر يقردم mana jami muzakkar solimning nasb va jar holati nima ekan ye ekan nasb bilan jar holati raf holati vov ekan buni tarkib qilishda bizga juda qulay bo'ladi eslab qolamiz tarkib qilayotganimizda oson bo'ladi demak ikkilikda raf alomati alif ekan maa rojuya'ni nas va jar alomati nima ekan ye ekan jam muzakkar solimda raf alomati vov ekan mana muhandisni nas va jar alomati esa nima ekan ya ekan va n endi muannasning salomat jami kasra bilan nasb o'qiladi fathadan o'rinbosar bo'lib ya'ni nas holati kasra bo'ladi deyaptilar nau g'orastu shajaratin daraxtlarni ekdim mana o'zi shajarotan bo'lishi kerak edi birlikda o'zi mana bunday holatda bo'ladi daraxtni ekdim bitta daraxtni mana nasb holati nima a ana endi muannas salomat muannas jami qanday bo'ladi mana shunda shajaro tan qilmaymiz o'sha nasbning o'rniga o'rinbosar bo'lib kasra keladi demoqchilar jami muannas solimda أما رفعه وجره فيكون بالعلمتين الأصليتين الضمة والكسرة نحو نحو أي نعت الشجرات وجئت بشجرات أخرى خاب أما دي أبتلر أونين رف خالته ورفعه أونين رف بولشة وأونين جر بولشة أصلي كتا علامات بلن بولد أصلي علامات لر raf bilan jar edi ya'ni i edi to'g'rimi manzamma va kasra edi daraxtlar yashnadi va boshqa daraxtning oldiga keldim mana bi o'zidan keyingini i qilib yuboradi ho'p bu yerda aytyaptilarki jamu muana solim nasb holatda i o'qiladi deyaptilar kasra bilan o'qiladi deyaptilar raf va jar holati esa o'z o'rnida turaveradi asiy alomatlar bo'lib turaveradi nima edi asiy alomatlar zammi va kasra tushunarlia demak jami muannas solimni nas holatda i bilan o'qiymiz raf va jar holatda o'ninchi darsda o'tganimizdek zammi va kasra bilan o'qiyveramiz bugungi darsimiz shundan iborat ekan vhu b